Bu tovarku, lekin ko'p ham sotuvda turmaydigan, xaridori juda ko'p bo'lgan tovarlarimizdan bittasi emas, ikkitasi. Mers GL model rulimizni tayyor переделка si qilingan, ko'rib mumkin. Knopkalar ishlaydigan holatda, состояния lari ideal bo'lib turibdi, bemalol ko'rib mumkin. 89 dollar qilib beramiz. Pioneer 725 model pultimizni, magnitofonimiz tayyor pultlari bilan demoqchi, to'g'rirog'i, состояния larini mana ko'rib olishingiz mumkin. Состояния lari ham yaxshi. Buni 95 dollar qilib beramiz. 95 ga 89 dollar ikkita bu tovarimizdan bor наличие da. Mabodo qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu bo'yicha pastga nomer yozib qoldiramiz. Bog'lanib xarid qilsangiz bo'ladi. Viloyatga доставка qilib ham chiqarib yuborishimiz mumkin. Bunaqa tovarlarni o'zi yig'ib ham o'tirmaymiz, chunki bularni xaridori ham ko'p. Oxirgi payt o'zi bu tovarlarimiz bizda ko'p bo'lishini bilgan obunachilarimiz kelib do'konga shunday olib ketib qolishayotgani hisobiga bu tovar videolar chiqmay qolyapti. Mana bunaqa model narsalar bormi? Bo'lsa bor, hali sotuvga chiqmagan, lekin do'konimizga bilishadi-yu, постоянно mana shunaqa narsalar kelib ketishini. O'shani hisobiga bu tovarlarga juda videolar kamayib ketgan. Sababi shunda. Mabodoga bu bo'yicha ulgurib qolinglar.